Zelenskiy ko'p narsalarni yo'qotadi. Rossiyadagilar Zelenskiy 20-maydan legitimligini yo'qotdi deb hisoblamoqda. Bu haqda ukrainlarning o'zi qanday fikrda? 2019-yilda Volodymyr Zelenskiy 5 yillik muddatga saylangandi. Agar u 2-chi muddatga nomzodini qo'ymasa yoki yutqazsa, uning vakolatlari 2024-yilda yakunlanib, yangi davlat rahbari qasamyod qilishi ko'zda tutilgandi. 20-may kuni Zelenskiy hokimiyatga kelganiga ro'parosa 5 yil to'ldi. O'zi gap nimada? Rossiya Federatsiyasi hukumati va uning ortidan rossiyalik propagandachilar ham bir necha oydan buyon bitta tezisni takrorlab kelmoqda. 2024-yil 20-mayida Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy go'yoki rasman legitimlikdan mahrum bo'ladi. Masalan, 2024-yil 28-aprel kuni bu haqda Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov shunday degandi. Zelenskiyning taqdiri hal bo'lgan va tez orada ko'pchilik jumladan Ukrainadagilar ham uning legitimligini shubha ostida oladigan payt keldi. Nima bo'lganda ham, hatto yuridik nuqtai nazardan ham shunday bo'lishiga to'g'ri keladi va u qandaydir tarzda o'zini oqlashga majbur bo'ladi. Bu haqda 2-may kuni Putinning yaqin kishisi va Ukrainada taqiqlangan Rossiya parast muxolifat platformasi Hayot uchun partiyasi rahbari Viktor Medvedchuk ham gapirdi. Ukrainada Medvedchuk davlatga xiyonatda ayblangan. Keyin ko'lamli urushning ilk kunlarida u uy qamog'idan qochib ketgandi. 2022-yil aprelda uni ushlashdi. Keyinroq esa asirlikdagi Ukrain harbiylariga almashtirishdi. Putinning o'zi vaziyat yuzasidan ehtiyotkorlik bilan munosabat bildirib, bu masalada birinchi navbatda Ukrainaning siyosiy va huquqiy tizimi javob berishi lozimligini ta'kidlagan. Bu vaqtda esa rossiyalik propagandachilar o'z auditoriyasini shunga ishontirmoqda. 21-maydan Zelenskiyning legitimligi to'liq yakunlandi va bu ham go'yoki ukrainlarning o'z mamlakati uchun kurashish istagiga ta'sir qilishi mumkin. Ular nega Zelenskiy legitimlikni yo'qotdi deb qarorga kelishdi? Yuridik kolluziya, ya'ni ziddiyat tufayli rasmiy ravishda Zelenskiyning prezidentlik muddati haqiqatdan ham tugadi. Uning inauguratsiya 2019-yil 20-mayida bo'lib o'tgandi. Konstitutsiyaga ko'ra, prezident vakolati 5 yil bilan cheklanadi. Shu bilan bir vaqtda Ukraina konstitutsiyasining 108-moddasida prezident davlatning yangi rahbari saylangunicha qadar o'z majburiyatlarini bajarishi shartligi ko'rsatilgan. Keyin ko'lamli urushga qadar navbatdagi saylovlar 2024-yilning 31-martida o'tkazilishi belgilangandi, ammo hozirga kelib saylov harbiy holat tufayli uning amal qilish muddati kamida 2024-yilning 11-avgustiga qadar qoldirilgan. Zelenskiyning o'zi 2023-yilning 2-yarmida ham saylovlar baribir o'tkazilishi va yana o'z nomzodini qo'yishi haqida aytgandi. Shu bilan birga u urush sharoitida saylov uchastkalaridagi xavfsizlikni ta'minlash juda qiyinligini ta'kidlagandi. Ukraina tashqi ishlar vaziri rahbari Dmitriy Kulevaning izohlashicha, Zelenskiy frontdagi doimo vaziyat va boshqa sharoitlardan kelib chiqqan holda saylovni o'tkazishning ijobiy yoki salbiy tomonlarini taroziga solgan. Natijada 2023-yil 6-noyabr kuni prezident hozir saylov vaqti emasligini aytadi. Biz hozir Rossiya Ukrainadan kutayotgan soxtagarchilik emas. Mudofaalanish vaqti, davlat va odamlar taqdiri bog'liq bo'lgan jang vaqti degan u. Va agar u yoki bu siyosiy tortishuvlarga chek qo'yib, hamjihatlikda ishlashni davom ettirish kerak bo'lsa, davlatda bunga chek qo'yishga va jamoatchilik uchun barcha zarur javoblarni berishga qodir tuzilmalar mavjud. Ukrainaga qarshi mojarolar va begona o'yinlarga joy qoldirmaslik uchun. Bu Zelenskiy va Ukraina qurolli kuchlarining o'sha vaqtdagi bosh qo'mondoni, urush davrida mamlakatdagi 2-chi mashhur shaxsga aylangan general Valeriy Zalujniy o'rtasida ziddiyat yuzaga kelgani to'g'risidagi xabarlar fonida sodir bo'lganda, ayrim Ukrain ekspertlari agar Zalujniy siyosiy karyera boshlashga qaror qilsa, Zelenskiyga jiddiy raqobat tug'dira olishini istisno qilishmaganda, bunday muhokamalar ortidan 2024-yil 8-fevralida Valeriy Zalujniy iste'foga chiqdi. 9-may kuni prezident uni Buyuk Britaniyaga elchi etib tayinladi. Ukraina tarixida oldin ham prezident belgilanganidan ko'proq muddat ishlagan holatlar bo'lgan. Masalan, Ukrainaning 2-prezidenti Leonid Kuchmanning 2-muddati 5 yildan ortiqroq davom etgan.
Gap shundaki 2004-yilgi prezidentlik saylovlarida Rossiya tomonidan qo'llanadigan regionlar partiyasi rahbari Viktor Yanukovich hamda so'nggi parlament saylovlarida g'olib chiqqan Nasha Ukraina bloki yetakchisi Viktor Yushchenko o'zaro kurashgandi. Prezidentlik saylovlarining ikkinchi turi natijalari e'lon qilingach, unda Yanukovich kichik ustunlikka erishgani ma'lum bo'lgandi. Xorijlik kuzatuvchilar hamda saylovchilar ko'p sonli soxtalashtirish holatlari haqida xabar berishadi. Yushchenkoning tarafdorlari ko'chalarga chiqib saylov natijalari bekor qilinishiga erishadi. Bu namoyishlar Zarg'aldoq inqilob nomini olganda. Natijada Ukraina saylovlarining 3-chi turi o'tkazilib, unda Yushchenko g'alaba qozondi. U saylovchilarning 51.99% ovoziga ega bo'lgandi. Natijada Yushchenkoning 2005-yil 23 yanvardagi inauguratsiyasigacha davlat rahbari lavozimini aylan Leonid Kuchma egallab turgandi. Zelenskiyning legitimligi to'g'risida ukrainalarning o'zi qanday fikrda? Urush davom etmoqda. Saylov o'tkazish imkoni yo'q. Ukraina aholisining katta qismi buni juda yaxshi tushunadi. Ukraina prezidenti legitimligi bo'yicha umuman savol tug'ilmaydi, deydi Meduza bilan suhbatda Ukraina Milliy Fanlar Akademiyasi Sotsiologiya instituti direktori. U hozirda ukrainlar rossiyaliklarning Ukraina hukumati legitim emasligi bo'yicha axboriy kampaniyasidan ko'ra dolzarbroq bo'lgan muammolarni hal qilmoqda. Ukrain siyosatchilari uchun masalan muxolifatda bo'lganlar. Ukraina parlamentida prezidentning legitimligiga jiddiy qarshi chiqmoqchi bo'lgan nufuzli deputatlar guruhlari yo'q, deydi Medusaning Oliy Radadagi suhbatdoshi. U deputatlar bu mavzuni bir necha bor ko'tarishganini qayd etgan. Masalan, sobiq spiker Dmitro Razumkov Konstitutsiyaviy sud bu masalani ko'rib chiqishini taklif etganida. Meduza manbasi hisoblashicha, Zelenskiyning nolegitimligi bo'yicha barcha muhokamalar Rossiya rasmiylarining Ukrainadagi vaziyatni beqarorlashtirishga bo'lgan urinishlar. Rossiya darajasida nimadir qila olishini aytish qiyin. Odamlar bu masalada namoyishlarga chiqishmaydi. Ular TikTok, Telegram kanallar darajasida shovqin ko'tarishi mumkin, deydi davom etgan u. Zelenskiyning ofisiga yaqin bo'lgan suhbatdosh amaldorlar 21 mayga qandaydir tayyorgarlik ko'rganmi deb berilgan savolga noaniq javob qaytargan. Hamisha bitta tayyorgarlik bo'ladi, o'z ishingni bajarish. Jumladan, hamisha o'zini noxolis tutuvchi propaganda va muxolifatga qarshi kurashish. Manbaning qo'shimcha qilishicha, undagi ma'lumotlarga ko'ra rasmiylar ham aholi orasida Zelenskiyning 20 maydan keyingi legitimligi borasida qandaydir yopiq so'rovlar o'tkazgan, ammo bu so'rovlar natijalari oshkor etishdan bosh tortgan. Men prezidentlik saylovlari o'tkazilishini birinchi navbatda istaydigan odamman, chunki Zelenskiyga muxolifatdaman, ammo hozirda bu imkonsiz. Axir askarlar qanday qilib ovoz berishi mumkin? Qochqinlar qanday qilib ovoz beradi? Raketalar va bombalar uchib kelayotganda ovozlarni hisoblash jarayoni xavfsizligini kim kafolatlay oladi? Buning imkoni yo'q va Ukrain qonunchiligida ham bu haqda aytilgan. Prezident va parlament o'z vakillarini keyingi saylovgacha amalga oshiradi, deydi.